Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Sog'liginglar yaxshimanmidi? Bugun 15-may. Kelgan joyim qaranglar, mashinalar qabristoni. Hammasi avariya bo'lgan mashinalar. Hammasi pachaq mashinalar. Fransiyada. Mashinani tayyorlab qo'ydim. Karada yuklaydi. Yonboshdagi setkalar, reshotkalarini olib qo'ydim. Kelib qo'yadi o'zi. Hozir mana bunavi Polo, Volkswagen Polo. Bular o'zlari o'zi yurmaydi mashina. Birargilari bor, yonadi. Lekin yurgani sharoit yo'q, deydimi? Shunaqa. Litvaga bilmadim endi buni remont qilib sotishadimi, zapchastga ishlatishadimi? Menga qizig'i yo'q. Men minayotganda buni remontga tashlab bazaga Mersni minib chiqdim. 1 oy bo'ldi bunga pastda. Olib kelib qo'yapti. Bu qanaqa mashina bu endi? Bu ham Volkswagenga o'xshaydi ekan. Taksida yurgan ekan. Volkswagen ekan. Passat. Volkswagen Passat universal. Zoom mashina bu. Salonlari ochiq. Hamma yo'g'i bor ekan. Monitor. Shunaqa. Bo'limenli mashina. Hozir buni adashmasa faqat oldini almashtirsa bo'ldi-da. Shunaqa bo'lyaptimi? Oldidan kalta yegan ekanda bu mashina. Yonboshi ham bor ekan, mayli ham shatag'iga. Lekin zo'r mashinada. 6 talik korobka передаcha. Hozir Poloni ko'ramiz. O'zi tekshirib olishim kerak bularning nimasini. Faqatki kaliti bormi, yo'qmi, shunisini tekshirishim kerak men buni. Boshqa narsasini qizig'i yo'q. Kaliti bor. Bo'ldi. Keyingi mashina Audi. Necha ekan Audi nechisi ekan? Audi A4 ekan. Bu orqadan kalta yegan ekan. Qo'ygan joylari yaxshiga o'xshayapti. Iloji bo'lsa mashina birinchi qo'yish kerak ekan oldiga. Hammasi Fransiya nomerda mashinalar. Saloni. Buni kaliti joyida ekan. Kaliti bor, yaxshi. Samyularni esash kerak bizga. 4-mashina Renault. Renault bu nima? Captur deganimikin, shunaqa edi adashmasam. Kadjar ekan, Renault Kadjar. Captur bundan sal kichkinaroq bo'ladi, to'g'ri. Bu hozir qanday desa bo'ladi bizda? Captivadaqa razmerlari shunaqa deb o'ylayapman men. Kaliti, bitta kalit. Boshqa yo'qmikan? Konfet to'la. Konfet deb ketadi, avariya bo'lib shekilli, nima bola? Alloh saqlasin, Alloh saqlasin. Nima bo'lsa ham. Balonlari Continental ekan. Mana Michelin, bu oldi Michelin, orqa Continental. 225 ga 45 R 19 ekan. 19 balon. Captivalar 19 bo'lsa kerak. Уже yuklab bo'ldim, pashti. O'rischa gapirib olyapman, charchaganda. Hozir endi shuni tushiraman. Yana pasaytirsa bo'ladi buni. Balandga o'xshayaptimi?
Hozir o'lchab ko'raman. Bitta mashinani hozir o'zi yuradi ekan, o'zim qo'yib olaman dedim. Charchab ketdim to'g'risi. Fransuz bilan gaplashib tushuntirib qaysini qayga qo'yishdi. Eplab oldik. O'zbek hamma joyda eplaydi. Hozir bitta Nissan Qashqa degani bor, yonib turib. O'shanikilar, qaranglar, voy, bular pacha hammasi. Alloh saqlasin, hammasi avariya bo'lgan. Qaysini qayga qo'yamiz, shuni tushuntirish kerak. Oldi bilan yo orqa bilan yuklashdi. Kelaman ko'rsataman, mana bu mashinani deb qo'limda metka qilaman, mana buni. Buni deb o'zbekchada. Buni-da oldini bu yoqqa qaratdi deyman. Ha, bo'ldi, okey. Agar naborot orqaga qo'yiladigan bo'lsa, bunday qilib orqaga qilaman. Ha, bo'ldi deb. Tushunadigan yaxshi. Endi hozir baylab chiqish kerak remenda bularni. Remenda baylab chiqsam, keyin dog'lasa dokument yozish kerak. Olg'a do'stlar, keyin dog'lasa. Shunaqa. Alayda manaqa avtodom ham bor ekan. Ham bir narsa bo'lgan shekilda buzilgan eskisi. Yuklab bo'ldim, baylab bo'ldim. Uje mana tayyor. Xudo xolasa endi Litvaga qarab olg'a do'stlar bo'ladi. 3 kundanmi, 4 kundanmi yetib boraman-da, xudo xolasa. O'rtada yakshanba bor. Yakshanba dam olishim bor. Ob-havo zo'r bo'lyapti-da. Osmonni qaranglar, chiroyliligini. Shunaqa. Sog' bo'lasizlar, o'zingizlar ehtiyot qilasizlar. O'zbekistonda ko'rishguncha nasib qilsa.